To'rtta qiz. Uyga o'zi beshta qiz bor ekan, to'qqizta qiz bo'ldi. Ota qochib ketdi, ota. Mahliyo opa, Labay. Qiz farzand dunyoga kelganda xo'rsinadigan emas, shukur qiladigan ne'mat ekanini unutib qo'ygan ba'zi bir ota-onalarimiz uchun bitta she'r bo'lsin. Qayerdadir o'qigandim, adashmasam, Yasmin degan shoira qizimizga tegishli. Imkoni bo'lsa, birgalikda shu she'rni aytamiz. Albatta. Burishtirmang yuzlaringiz, kulib tursin. Dadajon deb yoningizda o'ynab yursin. Birodarim, sizga jannat qutlug' bo'lsin. Alloh suygan bandasiga qiz berarkan. Onangizni hidi kelar, bir qiz bo'lar. Falonchining qizi degan bir iz qolar. Vaqt kelib dardingizni o'zi olar. Alloh suygan bandasiga qiz berarkan. Yetti o'g'il o'rnini ham bosarkan qiz. Dadasiga savobidan yozarkan qiz. Demak, sizni siylamabdi Robbim bejiz. Alloh suygan bandasiga qiz berarkan. Qaysi amal ishingizni suygan ekan? Qarang, Alloh sizni qanday sevgan ekan. Har ishida hikmat qilgan qodir egam. Faqat Alloh suygan bandasiga qiz berarkan.